zamonaviy texnologik uskunalar yuqori ishlab chiqarish samaradorligini ta'minlaydi bu esa mehnat unumdorligiga o'z ta'sirini ko'rsatadi investitsion loyiha yoshlik bir konining o'zlashtirilishi mis eritish zavodi va mis boyitish fabrikalarining ham ishlab chiqarish quvvatini oshiradi fabrikaning yanchish va flotatsiyalash texi, maydalash va yanchish uchastkasi yanchish bo'limiga rossiyada ishlab chiqarilgan hajmi 9,5 metrga 5.4 metr bo'lgan tegirmon o'rnatilmoqda jarayonlar 2022 yilning 20 dekabr kuni boshlangan bo'lib 62 kun davomida o'rnatilib ishga tushirilishi rejalashtirilgan 2021-2022 yigirma birinchi yilda aynan mana shu uchastkamizna ko'p navbatdan tashqari to'xtalishlar kuzatildi ma'nan eskirgan jismonan eskirgan bu tegirmonimizni almashtirish to'g'risidagi kombinatimizni texnik kengashini qaroriga ko'ra ikki ming yigirma ikkinchi yilning yigirmanchi dekabridan boshlab ushbu tegirmonimizni butunlay almashtirish bo'yicha kapital ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan edi ayni paytda ushbu tegirmonimizni asosiy qismlari ya'ni baraban va qabul qiluvchi va chiqaruvchi qopqoqlari o'rnatilib bo'linyapti tegirmon bilan birgalikda tegirmondan chiqayotgan bir e, mahsulotni sinflarga ajratib beruvchi g'alvirimiz ham almashtirilyapti shu davrgacha demak ikki grs ikki yarimga olti metrlik yuqori chastotali g'alvirlarimiz turgan bo'lsa hozirgi kunda avstriyada ishlab chiqarilgan us e, ikki ikki ming mm to'rt yuzga olti ming besh yuz millimetrlik g'alvirimiz almashtirilishi nazarda tutilgan ushbu texnologik uskunaning afzallik jihatlari shundaki rudaning fizik xossalariga va flotatsiya bo'limining qabul qilish quvvatiga qarab soatiga sakkiz yuz qirq bir ming bir yuz tonna rudani maydalay oladi qiyoslaydigan bo'lsak fabrikadagi mavjud uch butun o'ndan olti metrga besh metr o'lchamdagi tegirmonlardan besh barobar yuqori quvvatga ega tegirmonning barcha ehtiyot qismlarini yig'ish vazifalari yuz kishilik mehnat jamoasi tomonidan olib boril o morto. ta'mirlash ishlarida ixtisoslashgan ta'mirlash ishlari boshqarmasining xodimlari ishlab chiqaruvchini vakillari qozog'iston respublikasidan jalb qilingan 500 tonnalik yuk ko'tarish quvvatiga ega avtokranimiz va uni ishlatib turgan muhandislar ishtirok etyapti seximizni ichkari tomonida imkon darajasida issiq havo chiqarib turuvchi kalorifer uskunalarimiz o'rnatilgan imkon darajasida demak sexni ichida odamlarga sharoit yaratishga harakat qilinyapti ana shunday murakkab mehnat jarayoni nlarda kamarbasta bo'lib kelayotgan mehnatkashlarga yaxshi sharoit yaratib berish vazifalari olmaliq kon metallurgiya kombinati hamda fabrika rahbariyati tomonidan ham belgilangan tartibda amalga oshirilmoqda bu haqda Misboytish fabrikasi kasaba uyushmasi qo'mitasi raisi ulug'bek alimov shunday keltiradi anomal sovuq havoga qaramasdan bizda mis boyish fabrikamizda ishlab chiqarish to'xtovsiz uzluksiz davom etmoqda ishchi xodimlarimiz ham to'xtovsiz harakat qilishmoqda o'zlarining ish grafiklari asosida sovuq havoda sharoit yaratib berish uchun kombinatimiz rahbariyati ham korxonamiz rahbariyati va kasaba uyushmasi ham e, befarq qarab turganlari yo'q shexga kiradigan shamol joylarni barchasi yopilishdan tashqari ishchi xodimlarni ta'mirlashda ayniqsa band bo'lgan ishchi xodimlarni issiq choy bilan ta'minlash shirin choy bilan ta'minlash masalalari ham amalga oshirilib kelinmoqda to'rtta mikroto'lqinli pechlar tarqatildi sexlarimizga oltita termopot ya'ni choy qaynatishlari uchun choyni issiq saqlashlari uchun termopotlarimiz tarqatildi sakkizta termos hamda sakkizta elektr choynaklar tarqatilib sharoitlar yaratib berilmoqda yanchish va maydalash uchastkasida olib borilayotgan katta ta'mir ishida faoliyat yuritayotgan yuz nafar ishchi xodimlarimizni har kuni soat o'n ikkiyu nol nolda hamda o'n sakkizu nol nolda bepul osh bilan ta'minlash bo'yicha ham rahbariyatdan topshiriq berilgan masalliq berilgan hozirda bosxonamizda ushbu ishchi xodimlarga yuz nafar ishchi xodimga yetarli oshlar tarqatilmoqda bepul yirik loyihalar ularni amalga oshirishda kamarbasta bo'lib kelayotgan mana bu mehnatkashlar iqtisodiy taraqqiyotning ning asosiy ustunlaridir